everybody. My name is Stefan, and we're currently in Samarkand, Uzbekistan, chilling at Registan. 23 yaşar amerikalik Stefan Brown dünyanın 20'dan ziyad mamlekatiga sayohat qilgan. U biror bir mamlekatni tanlayotganida turistlar bilan to'lib toshmagan bo'lishini istagan. Afrikan amerikalik sifatida biz ko'p joylarga borishni xohlamaymiz, dedi Stefan va bunda dünyanın ayrim mamlekatlarida qora tanli insonlarga nisbatan salbiy qarash mavjudligini nazarda tutadi. Stefan Brown reklama bo'yicha mutaxassisligi diplom ishida "Men dunyo fuqarosiman" degan mavzuda hujjatli film tasvirga olgan. O'z ijodiy ishida u jahondagi irqchilik muammosi, global do'stlik, sabr-toqatlilikning ahamiyatini urg'ulashni istagan. Ushbu tajribalarim meni faqat AQSh fuqarosigina emas, dunyo fuqarosiga aylantirdi, deydi Stefan. U xorijiy matbuotda O'zbekiston haqida salbiy tasavvur mavjudligini aytadi va ommaviy axborot vositalarining xabarlariga emas, o'z yuragiga quloq tutib, O'zbekistonga sayohat qilishga qaror berganidan xursand ekanini yozadi. Chunki men o'zbeklarning qanchalar ajoyib insonlar ekanini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Mahalliy odamlarning mehmondo'stligi, har bir insonning do'stona munosabatidan men o'zimni dunyoning har qanday joyiga nisbatan o'z uyimdagidek his qildim. Har kuni tabassum, har kuni yangi bir do'st, har kuni men har qanday muammoni esdan chiqargan holda uyqudan uyg'ondim, deydi Stefan. O'zbekiston meni nafaqat global fuqarolikka, balki insoniylik nimani anglatishiga o'rgatdi, deya xulosa qiladi Stefan Brown. Thank you guys for the night out in Uzbekistan. I am on my way home. I'll miss you all. We love Uzbekistan.